Kechiga qo'yganimiz birinchi telefonning o'zida baraka bo'ldi. Mana bugun yana bitta voobshe shikolat variant chiqib qoldi. BMW i5 35L 11000 probeg, kraskasi top toza va oldi oblisovkalari yonadiganlik va bu M paket ekan. Eng maza qiladigan joyingiz mana orqada katta monitorli $6-7 akustikasi ham Harman Kardon. Parogi ham mana M paket yonadiganlik. Bundan tashqari head-up display bor, ko'pchilikda bo'lmaydi. Mana rulda ham M paket. Keyin panorama rusifikatsiyalargacha qilib qo'yilgan ekan. Mana hamlari ham xrustanlik. 11000 probeg, 2014-yil top toza shu i5 srachniga 53500 ga bosvorsiz bo'ladi. Do'popsalarga ahamiyat bering. Kamida ba'zisidan $10,000 dan oshiq qimmatroq yuradigan do'popsa. Bosvoring.